Qasida Hidayat payg'ambari larziga keldim seni aslabla. Shoir Valid A'zami rahimahulloh. Bahoring ruh uchun malhamdur go'yo, jihringda tabassum nurani ig'iz, uyg'otar ko'ngilda vijdon muhabbat, qochoqlab chirmag'an kishan zanjirini. O'rnitar ko'ngilga hurlik erkinlik, siqilmas ta'na va malomatlardan o'rlitar ko'ngilni ufqlar tomon, tortqinicha halokat girvaklaridan. Ko'mivitar va yana osmon mehriga, berginicha uningga islomiy hayvat, yo'ritar dillarni uning nurlari, so'qtirib tangriga hamdu sanolar. Adashmas hech qachon dag'dam yo'lidan, yetkizgach bu uni to'g'ri nishonga. Kelatdi hidoyat buyi uningdan, ketmaydi xushburoq butun bir fasl, aram baxish atkuzgach yosi mandanmu, idi shunga jamoli g'unchidan ko'rkam. Baharsan i koinotlarning xo'jasi, yuritding nurungda azg'un dillarni, qandurar chanqoqlar ussuzlikni, ko'rgaylar sarabni yamrig'an kelkun. Hidoyat payg'ambari larziga keldim seni aslabla, boshladim ushbu kuy tashnadur shavqim. Fazilatingda sayrashni mardonlar ara, og'zi og'zimga tegmay hamda yoshurmay, chaqirib xaloyiqni tutgan yo'lingga. Yo'ling bo'ldi bizga kuychi g'oyisi, tinchlik ruhi ham xalqi olamga, yetishdi ayirmay arab yo ajam. Qo'pol nadallar mat bo'ldi bid'atlari ham, yo'qoldi xo'rlangan botil bilan tang. Yo'qoldi ko'ranglash faxrlanishmu, diginingda xaloyiq odam atidan. Amdi afzallik faqat amal bilan, kirilish yo'qtur chirigan bilan. Allohning qilg'ini vayroni bo'lmas, vayron qilsa agarda asliga qaytmas. Tang bo'lmas maxluqning past tuzumlari, ne'matlik xoliqning to'g'ri yo'liga. Baravermidi bilarman inson, ang bilimlik yaratquchi zot. Sadig'an ketay buningga qandaq rozisan, to'g'riga talpingan emasmiding sen? Qarshig'u uningga tabiatingda, ang shafqatlik zot yaratgan shundoq. Erishkin amdi ko'ngil tortqanga, halollik poklikqa shubhang bo'lmasin. Zidlashma nozil qilingan u bayonlarga, yaratquchidan deb ishansang anga. Yetar har ikkimizga ko'rayotganimiz, cheksiz dardimiz uyib turimiz. To'lisaqmu anglaydigan biri qolmadi, varqiraymiz noli faryodda bechoralarcha. Halimizni ko'rib turmoqda dushman, xaloqlik sirlari maxfiy tutilmas. Bo'ldik ularning uchuq nishoni, atay deganlarga mashq maydoni. Ey jahon tingshig'aysiz dardimni, anglag'aysiz mandilla asli haqiqatni. Bilisiz chunki so'zim ochiqdir, prinsipim esil, vaz kechish yo'qdir. Sansiz bo'lsimu viviska garcha, birarsiga emasman mansub. Tavaman Mustafa qiblisiga, ahli maqamga, qandurishqa zamzamdan ussuzluqimni. Guvoh qilay har kimni zimin ustida va ya ko'k ostida, musulmonga izzat kerak. Ummatimni tingir qilmasin deyman, dengizlarda qora judunda. Ummatimni adashmasin deyman, qutulish yo'lidan yanmasin deyman. Qaymasin deyman ummatim beshi, mazmut tursa, o'rlisa, ko'klisa deyman. O'ltirib qolmag'ay pang bechora, yaritar uni gachilar tili. Bima'ni ishlarga berilmagay asla, tashlab qo'yib farzni zo'rur vojibni. Ko'mib o'tib chashgohda arzularini, kech qilib matamda atqizmag'ay tang. G'am qayg'uda qolmag'ay hayronu has, ko'z yoshlari oqmag'ay amdi bo'ldi bas. Esilishqa o'tinudu o'g'lonlaridan, dinning haqning uzilmas arqini bo'lg'ach. Illatlarga izdaydu davo, dindan o'zga yo'qtur bir malham. Qarindishim bo'shashma avlar ulga, men bilan sana ig'ir kulbatda. Zulmat qaplasa shundoq edilar, aydinlatib yigitlarcha yuksak himmatda. Qadr bar ularning erkak o'g'lonlar, yulduzlar ustida nomi nishonga. Atlan g'ururliq qaysar sen chunki, aymanma vaz kechma hargiz. Ching tutqin esil rasulning sunnatini, hamda Qur'onning dag'dam yo'lini. Tushib berma, burilib ketma,
Bo'lma umidsiz zerikmi zinhar, atlan haloyiq hayotida chunki bechora yo'qsulga yo'qdir hech o'rin. Pes yovlar yuziga tangla quralni, bo'ldi qilma ularni mahram tuqqandek, Qudusda surtkaysan bechoralarning, qullar yetimlar bosh ko'zlarini. Yaltaymoq emas unumlik tadbir, kurash kunida alg'a basmasda o'chib qilishi keskinlik emas, fidokorlik o'ti texi tutashmay. Midirla chunki sen aziz ham esil, qoldirsimu tanalar beshingda iz, g'am yema chayonlar zaharlaridan, qo'rqmag'in char yılan chaqishlaridan. Kiriver o'xshash dastlabkilardek kuvajigan qip-qizil qon dengizi, tayini yo'qlardan bo'lib qolmag'in o'lchaydigan baxtni tangi tillada. Jahonga qargan kichik to'shikdan, zulmatlik dunyodan boshqani ko'rmas, yashaydi yo'q bo'lg'ach hech bir g'oyasi, yemakdan ichmakdan boshqa murodi. Tarjimada muhaddis